Men Norin tuman ixtisoslashtirilgan maktabining 11-sinf o'quvchisiman. Birinchi navbatda Amerikaning Wingate universitetidan javob xati kelgan va $28,000 yillik grant sohibi bo'ldim. Otam quruvchi, onam uy bekasi. 6:30da kelib 8gacha bu yigitlarga to'garak mashg'ulotlar o'tardik. Va matematika, fizika sohasida bo'lmasa ham uni o'qishni tavsiya beraman. Ta'limdan biror bir bola yutuqqa erishsa, biz albatta buni yoritib sizga ulashgimiz keladi. Hozir Namangan viloyati Norin tumanidagi ixtisoslashgan maktabdamiz. Bu yerda Xushnudbek degan bola Amerikaga o'qishga qabul qilindi. U endi o'qishini Amerikada davom ettiradi. U bilan suhbatlashdik. Men Norin tuman ixtisoslashtirilgan maktabining 11-sinf o'quvchisiman. Boshlanishi xalqaro sertifikat olishimdan boshlangan, ya'ni IELTS olganman. Keyin bir qator universitetlarga topshirishni boshlaganman va birinchi navbatda Amerikaning Wingate universitetidan javob xati kelgan va $28,000 yillik grant sohibi bo'ldim. Boshqa universitetlarga ham topshirganman. Bu Wingate universiteti bahorgi semestr uchun bo'lgan. Shuning uchun javob ertaroq kelgan. Qolgan universitetlarning javobi endi chiqadi. Nufuzi jihatdan top 1000talikka kiradi, lekin men topshirgan sohasi bo'yicha reytingi baland. IELTSdan 6,5 olganman va sun'iy intellekt sohasida Wingate universitetiga qabul qilindim. Uyimizda akam o'qigan, hozirda Namduda magistraturada o'qiydi. Otam quruvchi, onam uy bekasi. Asosan shu kompyuter sohasiga qiziqqanimdan so'ng computer science, sun'iy intellekt, ya'ni yangi kasblarga qiziqishim ortgan va shu yo'nalishni tanladim. Sun'iy intellekt bo'yicha onlayn darslar o'rganyapman hozir va asosiy bilim universitetda davom ettiriladi. Hozirda onlayn GitHub degan platforma bor. U yerda studentlar o'zining backgroundini namoyish etishadi. U yerda har xil ilovalar, veb-saytlar va meni ham shunday akkauntim bor va u yerda ilova va veb-saytlarimni joylaganman. Elon Musk yoqadi. Uning qilgan loyihalari, keyin kompaniyalari. Avvalo g'oyalar bu qiyinchilikdan kelib chiqadi. Hozirgi kundagi insonlar duch kelayotgan qiyinchiliklarga sun'iy intellekt orqali osonroq yechim topsa bo'ladi. Shu menga motivatsiya beradi va harakat qilyapman. O'qishni bitirgandan so'ng albatta O'zbekistonga qaytaman va bu yerda o'sha sun'iy intellektga aloqador bo'lgan yangi platformalar yoki kompaniyalar orqali O'zbekistondagi muammolarga yechim yoki yangi loyihalar yaratishni ko'zlayapman. Birinchi navbatda ota-onamni ishonchini oqlash, vatanimga xizmat qilish va dunyoni kezish. Bu yerda birinchi navbatda ta'lim o'qituvchilarning bilimi kuchli va albatta o'quvchilar bilan raqobat ham kuchli. Bu yerda oldingizdagi do'stlaringizga, sinfdoshlaringizning natijalariga qarab sizni ham o'qigingiz keladi. Ularga o'xshab sertifikatlar va ulardan o'tishga harakat qilasiz. Bu yerda raqobat kuchli, shuning uchun o'sish bo'ladi. Badiiy kitoblar o'qishga qiziqaman. Qiziqishim ingliz tili o'rganishdan boshlangan. U ingliz tilidan reading qismidan baland ball olish uchun albatta kitob o'qish kerak. Ishonch bildirishadi. Albatta buning u yer chet elda o'qishning qiyinchiligi va xarajatlari ham ko'p. Lekin ota-onam menga sharoit yaratib, ishonch bildirishyapti. O'zim tengqurlarga maslahat, avvalo o'zining muhitini to'g'rilash kerak, ya'ni atrofidagi insonlarni. Agar atrofidagi insonlar o'qimishli, o'qishni xohlaydigan odamlardan tashkil topgan bo'lsa, albatta bu sizga ta'sir qiladi va tillar o'rganish va matematika, fizika sohasida bo'lmasa ham uni o'qishni tavsiya beraman. Bu maktabga birinchi kelgan kunimizdan boshlab u yigit bilan tanishmiz. Sinf rahbari sifatida, fan o'qituvchi sifatida juda yaxshi taniyman. Odobi, axloqi, o'zini tutishlari, tengqurlariga nisbatan o'rnak bo'lishi menga yoqadi. Shu xislati bilan boshqalarga o'rnak ko'rsataman.
Bu yigitimiz dastlab kelganda o'rtamyona, yaxshi yigit, tarbiyasi yaxshiligi uchun ko'p narsa umid qilganman bu yigitdan. Bu maktabda o'quvchilar o'zi juda ham tirishqoq, sizni o'zingiz ustingizga ishlashga majbur qiladi. Tong saharlab 6:30 da kelishga majbur bo'lardim bu yigitlar uchun, chunki dars vaqtidan qo'shimcha talab qilsa o'quvchingiz, albatta vaqtning ahamiyati yo'q. 6:30 da kelib 8 gacha bu yigitlarga to'garak mashg'ulotlar o'tardik. Tez fursatlarda milliy sertifikatni qo'lga kiritishdi. Bu yigitni bilardim. O'zbekistonda emas, shu dunyo kezsa, u yoqdagi tajribalarni o'rganib kelsam degan orzular haqida o'rtoqlashardi. Shuning uchun ingliz tilidan kurslarga yozilishni boshladi. O'zi mustaqil tayyorlanib, ustozlari ko'magida IELTS sertifikati, xalqaro sertifikati qo'lga kiritdi. Matematikasi o'zi tayyor. Xudo xolasa mana SAT ga ham topshirish niyatda turibdi shu kunlarda. Nima deymiz? Omad tilaymiz kelajakdagi ishlariga, yurtimizga, xalqimizga, ota-onasiga naf tegadigan yigit bo'lsin. Xurshidbek Bulturov oddiy oilaning oddiy farzandi ekan. Hali maktabda o'qib shuncha yutuqlariga erishganiga qoyil qolsa arziydi. Unga omad tilaymiz. Hamisha yuqori shohsupalarni egallab yuraversin. Mushtum uchun maxsus jurnalning muxbiri Ozodbek Sharobiddinov tayyorladi.